büyük işlerini sadde insanlar amalga oşuradı. O'zlik loyihasi 2-son. Biz bu sonni suratga olish uchun Qozog'iston Respublikasining eng janubi sanalgan Turkiston viloyatiga tashrif buyurdik. Bu yerga biz bejizga kelganimiz yo'q. O'zbek futbolida deyarli chorak asr davomida yoritilmagan, siz hali eshitmagan va sizni eshitganingizda hayron qoldiradigan bir voqeani yoritgani keldik. Xo'sh, Sports Us! O'sha yilning yozida Janubiy Qozog'istonning Turkiston viloyatini sel oldi. Ko'plab insonlar boshpanasiz ko'chada qoldi. O'zi shundoq ham ro'zg'or tebratish qiyin bo'lgan davrlarda bu muammo xalqning ko'nglini cho'ktirib qo'ygan rost. Yo'llar yuvilib ketgan, ekin-tekin rasvo holatda. Soddaroq qilib aytganda, aholisi 100 mingga yaqin bo'lgan Qozg'urt shahri ko'zidagi quvonchini yo'qotib qo'ygan. Viloyat rahbarlari bu vaziyatdan chiqib ketish uchun qanday chora o'ylash haqida bosh qotirishni boshladi. Uzoq o'ylashga to'g'ri kelgani yo'q. Qozog'iston va O'zbekiston respublikalari o'rtasida deyarli 50 yildan ortiq ko'prik vazifasini bajarib bergan Qozog'iston xalq yozuvchisi Bahodir Sobit qiziq bir g'oyani o'rtaga tashladi. Keling, Qozg'urtda futbol uchrashuvini o'tkazamiz. Mahalliy yigitlardan tuzilgan jamoamiz shu yerda mana shu stadionda Paxtakorga qarshi maydonga tushadi. To'g'risi, bu taklif hozir qanday reallikdan uzoq eshitilgan bo'lsa, o'sha davrda ham shunday ishonchsizlik bilan qabul qilindi. Oyna ortida 1998 yil sobiq sovet davlati tarqalib ketgan O'zbekiston ham Qozog'iston ham o'z yo'lida dadil qadam bilan odimlayotgan payt. Shunga qaramay, Bahodir Sobitning taklifi barchaga yoqdi. Endi uni amalga oshirish qolgan edi xolos. Sobiq sovet mamlakatida istiqomat qilgan barcha o'zbek zabon insonlar uchun paxtakorning darajasi qay darajada baland bo'lgani haqida ortiqcha ta'rif berishning hojati yo'q. Tarkibida o'zbek futbol yulduzlarini jamlagan Paxtakor klubiga qo'shni respublikadan taklif kelib tushadi. Qardosh xalq boz ustiga qo'shnilarini boshiga ish tushganini eshitgach, Paxtakor o'zining jangovar tarkibi bilan Qozg'urtga tashrif buyurishga tayyor ekanligini aytadi. Bunga ishonish qiyin, ammo o'sha paytlarda insonlarning qadriyati o'zgacha bo'lgandir. Bugungi kunimizda Astananing jarqo'rg'onlik yigitlar bilan yoki Paxtakorning Aqtaudagi bir shaharchasidagi yoshlari bilan 90 daqiqa maydonda kuch sinashishini tasavvur qilish ham imkonsiz. Shunga qaramay, bundan 24 yil avval mana shunday hodisa ro'y berdi. Oradan deyarli chorak asr o'tdi. Bugun bu voqea kengroq yoritish maqsadida uning asosiy qahramonlarini bir joyga yig'ishga muvaffaq bo'ldik. Qozg'urt termasi safida maydonga tushgan havaskor futbolchilar o'sha o'yinni qanday yodga oladi? Bu 90 daqiqa ularning hayotini qay darajada o'zgartirdi? Premier 1998 yil. Bundan 24 yil avval mana shu mo'jazgina stadionda bir o'yin bo'lib o'tgan. 90 daqiqa davom etgan bahs haqida siz eshitmaganingiz aniq. U haqida birorta manbada ma'lumot yo'q yoki uchrashuvning protokoli ham yo'q. U boshqacha uchrashuv edi. Bu umuman boshqacha uchrashuv edi. O'zlik loyihasining 2-sonida aynan shu bahs qahramonlari, uning ishtirokchilari va uning atrofida bo'lib o'tgan voqealar bilan tanishtirib o'tamiz. Ishoning. Bu shunga arziydi. Tarixga qaytadigan bo'lsa, 1998 yilda Paxtakor jamoasi O'zbekiston chempionati endi gullagan payt edi. Qaysi ma'noda o'sha paytda Paxtakor futbol jamoasini o'yinchilaridan milliy terma jamoani tarkibida bir 70% 70% o'sha Paxtakorchilik edi milliy terma jamoani a'zolarini. 98 yil mana esingizda bo'lsa O'zbekiston chempioni bo'ldi Paxtakor jamoasi. O'sha yili Paxtakor jamoasida xorijdan taklif etilgan yaxshi mutaxassis Uber Jaraverga Dasilo degan braziliyalik mutaxassis faoliyat olib bordi. Unga o'zlari mahalliy futbol mutaxassislari, murabbiylar yordam berib kelishgan. Shu paytda asosiy Paxtakor jamoasining homiylari birinchi navbatda shu Toshkent shahar hokimligi va O'zbekiston futbol federatsiyasini orqali bu ishlar amalga oshirilgan. O'sha yili esimda bor, Qozog'iston futbol federatsiyasi va Qozog'iston mutaxassis futbol sohasida faoliyat yuritgan insonlar bilan birga haligi Qozog'istonda tabiiy ofat bo'lib, xalqqa o'sha aholi tushkunlikka tushgan, kayfiyati yaxshi bo'lmagan paytda o'sha kayfiyatni ko'tarish, aholiga bir chiroyli bir tadbir o'tkazish maqsadida qozog'istonlik mutaxassislar bizga murojaat qilib chiqishdi. 1998 yili shunday bir voqea hodisa bo'ldiki, Qozg'urt tumanida
payda Chimkent viloyatiga qarashli, hozirgi Turkiston viloyatiga qarashli tuman. Hozir tumanda 100 mingdan ortiq aholi bor. Ko'klam paytida juda ham bir katta bir shovqinli bir sel bo'ldi. Shu selda zardob chekkan oilalar mavjud bo'ldi. Va xalqda shunaqa kayfiyat bo'ldiki, tushkunlik kayfiyati, ertangi kunga bir umid masalalari, bir uyg'onish yoki bo'lmasa bir o'zini bir ta'sirini ko'rsatdi desak ham bo'ladi. Shunda tuman faollari tomonidan shunday bir tashabbus bo'ldiki, xalqni ruhiyatini ko'tarish masalasi va shu haqida faollar tomonidan ish reja ishlab chiqiladigan bo'ldi. Buni nimaga aytmoqchiman? Shu ish rejada padari buzurkvorim, Qozog'iston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, Qazg'ir tumanining faxriy fuqarosi, shoir Bahodir Sobit, padari buzurkvorim ana shu faollar qatorida edi. Chunki Qazg'ir tumanining faxriy fuqarolarini yig'ib, xalqqa dardiga malham bo'lish haqida bir fikr mulohaza bildirish uchun Qazg'ir tumanining hokimi shunday bir tashabbus bilan chiqqan va viloyat mutasaddi tashkilotlar hammalik shu haqida ma'lumot bo'lganki, shu narsani ko'tarib chiqsak. Shunda ish reja ishlanganda so'zga chiqqan otam millionlar o'yini bo'lgan futbolni mana shu Qazg'irda juda ham bir katta masshtabda o'tkazsak degan shunda tashabbus bo'ldi. U paytda stadionni ham sel olgan va chiplari hali juda ham bir o'smagan payt. Shunda Paxtakor jamoasi chaqiramiz O'zbekistondan. Ya Bahodir Xo'ja, Paxtakor jamoasi Qazg'ir tumanimizga keladimi degan so'z aytganda, Qazg'irtilda shunchalik bir mehribonki, Qazg'irtga u keladi. Vaholanki, qayrat bilan Paxtakor juda katta o'yin o'ynagan, Qazg'irt bilan ham bir o'ynaydi degan bir mulohazali fikr bildirgan. Shu paytda otam O'zbek madaniyat markazida ham kengash a'zosi bo'lib xizmat qilgan. Biz ham hozir shu ishni davom ettiryapmiz. Shu paytda yosh edik, 14 yashar bola. Shunda shu tashabbus bilan chiqqanda Paxtakor jamoasi 1998-yili Qozg'irt tumaniga tumanni komandasiga qarshi o'yin ko'rsatdi. O'rtoqlik uchrab hisobida 1-1 hisob bilan durang natija bilan o'yin yakunlandi. Shunda kechagida esimda shu komandani rahbari bo'lib boshlab kelgan Asqar Tolibjonov Turbat qishlog'iga kelib, odamlar bilan bizning xonadonda bo'lganligi kechagida esimda Ahbor Imom Xo'jayev ustozimiz kelganlar va Azamat Abduraimov gol urgani va unga qarshi yana bizning Qazg'ir tumanida Seyilbek Qayupov degan bir og'amizni gol urganligi kechagida esimda. Adam o'z futbolga qiziqqan bo'lganlar va Qadirov Nurlan degan bir og'amizni terma jamoani komanda kapitani qilib saylab, mana shu komanda kapitan o'zini atrofidagi qanot ostiga bollarni oldi. U yerda men bir narsani bir xursandchilik bilan aytaman. Azamat Abduraimov bir marta to'pini qaytara olgan bir va bir marta to'p o'tkazib yuborgan shu Varataris Nishonxo'ja G'oybaliyev degan bir yaxshi okamiz. Mana shularning hammasi tarix kechagidan esimda. Demoqchimanki, mana shu voqea hodisalardan keyin millionlaganni futbol millionlagan bir muxlislarni sportga aylangan bu futbol juda ham katta masshtabda tumanga bir o'zgacha bir g'urur olib kelgan va o'zgacha bir shaxs. Я думаю, что вот это очень добрая и хорошая традиция, когда команда, это мировая традиция, когда, например, случаются какие-то землетрясения или какие-то непредвиденные обстоятельства, да, и мы видели всегда, что собираются сборные мира, сборные Европы, сборные звезд футбола, собираются и вся на благотворительный матч. И все сборы от этого матча идут вот пострадавшим там от землетрясения. Вот, поэтому я очень рад, что вот в 98-м году к нам обратились вот наши казахские братья, да, и такое, ну, несчастье случилось, сель вот в этом городе случился, и получилось такое, ну, бедствие для наших братьев, которые живут в Казахстане. Поэтому, когда нам предложили сыграть такой благотворительный матч, вот, я думаю, что это вот сердце у каждого человека, футболиста он, не футболист, всегда откликается на чужую беду, тем более, что мы соседи, и у нас всегда были братские отношения. Поэтому вот я как футболист, как участник этого матча, да, мог сказать, что мы даже не задумывались о том, что будет это оплачено или не оплачено. Конечно, это было благотворительный матч, и мы с удовольствием и с радостью поехали в этот маленький город, вот, для того, чтобы просто поднять настроение, поднять хорошие, чтобы было хорошее чувство проявить как раз к жителям этого маленького города.
Мен ол кезде 24 жаста едім. Жигер командасының дублер сасында ойнадық. Бахадыр көгім Пахтур командасын алып келем дегенде біз сенбедік. Өйткені үлкен бір мемлекеттің бас командасы кішкентай ауылға келіп, ауданға келіп ойнатқанына сенбедік. Бірақ ол сөз рас болды. Ол Бахадыр Совет көгіміздің абыройының арқасы. Мен сол Қазыртаудан команда капитаны болдым. Ойын тартысты болды. Одан кейін екі елдің достығы ретіндегі спорттық жолдасы кездесу, одан кейінгі дастархан екі елдің ынтымағын одан сайын арттыра түсті. Енді шу пайтта қаял болыш кеген, енді адам еттілі шу пайтта өз яшымыз. Allah qo'llaydi bu ishlarning hammasini chunki shuncha odamni bu yerda juda ham katta bir xursandchilik yotibdi bolam deb shunda on mozamon onamizni oqfotihalari bo'lsa kerak o'rmaydi odamimizni shunda otam padar buzuqorlari o'rmaydi odamimiz duo qilib ishing omaddan kelsin degan so'zlarning oqibatida mana shunday bir g'urur bilan endi O'zbekistonda Toshkent oqshom ro'znomalarida va mahalla o'sha paytdagi ro'znomalarda turli tuman gazetalarda va mag'rib mashriq porlagan yulduz o'zlarini dostonlari bilan O'zbekistonda bir ikkinchi o'rinni olib shunaqangi mukofotga sazovor bo'lgan insonni so'z o'tkirligi deb bilaman va dadil shijoat bilan borganligi ularni rad etmasdan so'zaman bo'lib ularga voqea hodisani to'g'ri tahlil qilib berganligi oqibatida mening fikrimcha ularni kelishga ko'ndirgan bo'lishi mumkin. Hozirgi jamiyatda endi uni tasavvur ham qilish qiyin. Paxtakor keldi yo paxtakor keladi degan so'zni o'zi bir g'urur, lekin oddigina bir qishloqqa shunday kelib bir o'zgacha bir shijoat bilan kelganligi bu Bahodir Sobitni do'stona munosabat va shu ko'pchilikning duosi deb bilaman. Bilasizlarmi, o'zi masalan biror bir safarga borilganda keyin ma'lum bir xarajatlar bo'ladi. Xarajat bu yo'l xarajati, mehmonxonada yashash, ovqatlanish va hokazo. Lekin bu hamma xarajatni bizani o'sha mahalliy taklif qilingan mutasaddilar nimada xarajatni o'z qo'liga olishgan. Lekin yana qaytaman, hech qanaqa moddiy rag'batlantirish yoki qanaqa imtiyoz to'g'risida gap bo'lmagan. Albatta, mahalliy o'sha bizani tashkil qilingan tashkilotchilar tomonidan jamoaga aytaylik sovg'a berish to'g'risida yoki moddiy yordam ko'rsatish to'g'risida takliflar bo'lgan, lekin biz bu narsani inkor etganmiz, sababiki biz birinchi navbat hal etgandek o'sha aholiga o'sha tabiiy ofat ko'rganda yonida o'sha nima deydi yelkadosh bo'lish maqsadida borganmiz, bu narsani biz chetga surib qo'ygan. Я понимаю, что да, сегодняшняя жизнь может быть изменилась с тех времен, там, когда 20 лет назад, да, но я думаю, что и сегодня, сегодня в этом году Пахтакор опять стал чемпионом, и я думаю, что если бы опять, ну, не дай бог, конечно, какие-то похожие ситуации были бы, конечно бы футболисты откликнулись на это и, конечно бы, поехали и сыграли бы не просто на, там, на большом стадионе, на красивый этот, а мы же поехали в маленькое село, вот этот, там одна трибуна всего была, конечно, условия были не для большого футбола, но мы приехали туда вот подарить вот эту радость жителям этого города. 98-й год, май айда, mana mana shu stadionda O'zbekiston milliy komanda deb aytamiz, endi o'sha Paxtakor bilan shu yerda o'ynaganmiz. Lekin bu o'yindan oldin bu stadionda suv to'lib qolgan edi. Suv toshqini bo'lgan edi bu mahallada shu. O'sha suv toshqini qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi deb shu Sobitov Bahodir aka boshchiligida shu stadionlarni tozalash nimalarini o'tkazib shu stadionda o'ynaganmiz Paxtakor komandasi bilan. Sel kelganda bu yerda juda ham ko'p xonadonlarning uyiga suv kirib ketib qolgan. Bu yerda bir 50 santimetrcha suv bir hafta ketmay turavergan shu stadionda. Endi u o'yin kunlari belgilab qo'yilgan bo'lganda shu suvi qanaqa qilib yo'q qilish masalasi hokimiyat tomonidan shu bartaraf qilingan. Juda ham katta bo'lgan o'sha paytda endi texnikalar ham ozgina bo'lsa ham kam bo'lgan, endi mustaqilligiga erishgan paytlar bo'lgan.
Shuncha sal qiyinchiliklar bo'lgan. Xon bu yerda stadion atrofidagi xonadonlarni uyigacha kirib ketgan. Hamma shu Paxtakor komandasi kelar ekan deb hamma ketmon ko'tarib, lapatka ko'tarib ko'chaga chiqib shu hamma suvni anaq qilish bilan ovora bo'lgan. Paxtakor komandasi keladi degandan endi juda ham mana orqa tomonimizga shu orqa tomonimizda tepaliqlar bo'lardi. Hozir endi bu tepaliqlar ham daraxtlardan ko'rinmay turibdi. O'shatlarda tumonat odam juda ham ko'p yig'ilib ketgan. U Chimkentlardan kelgan, shu hamma joyga nima bo'lganda endi juda ham anaqa e'lon qilinmagan bo'lsa ham Betkes stadionga odam sig'ib ketgan. Paxtakor komandasi kelar ekan deganidan keyin juda ham odam juda ko'payib ketgan. Odamlarda bir qanaqadir futbolga bo'lgan manaqa nima deydi, ishqbozlik juda ham kuchli bo'lganda. Yuraydan hamma ishini tashab shu o'yinni ko'ramiz deb kelishgandi. Azamat Abdurayimov, Murod Aliyev keyin shu manba fan klub deymiz-ku, Paxtakorni shu yosh anaqalari o'yinchilari, tarbiyalanuvchilari kelib shu yerda o'ynashgan. Bu yerda Asqar aka Tolibjonov bo'lganlar, Ahbor Imonxo'jayev, mana ko'pchilik bo'lishgan. Endi o'yinni o'zida masalan endi Paxtakorday degan katta komanda, bu O'rta Osiyo bo'yicha eng kuchli komandalarning bittasi. U komanda bilan o'ynash o'zi anaqa biz uchun qanaqadir bu baxtdi. Uni ta'riflab berish juda ham qiyinroq bo'ladi deb o'ylayman, lekin xayoldan hamma narsa o'tgan, qanaqa bo'lar ekan, nima bo'lar ekan, qanaqa o'ynaymiz. Ular professional, biz oddiy o'yinchi. Shunaqa xayollardan o'tgan. Endi ozgina bo'lsa ham taxmin bo'lgan, lekin bunchalik keyinchalik mana sizlar kelib shuni anaqa qilib intervyu oladi deb o'ylamaganmiz biz. To'g'risi. Yo'q, taxmin qilmaganman. Mashtabi endi juda ham anaqa bo'lib ketganda, u paytda biz endi yosh bo'lganmiz-da, ko'proq shu kopto tepsak, shu anaqa kimsan Paxtakor komanda bilan bitta polida to'p surish bu biz uchun ham katta baxt. Qozg'urt aholisi orasida Paxtakor jamoasi bilan mahalliy yigitlar o'rtasida futbol uchrashuvi bo'lib o'tishi haqidagi xabarlar tarqalib ketdi. Kimdir bunga ishondi, kimdir esa yo'q. Ko'p o'tmay shaharchadagi mo'jazgina stadionda o'yin bo'lishi tasdig'ini topgach, seldan so'ng og'ir ahvoldagi arenani suvdan tozalash ishlari boshlandi. Xalq qo'lida ketmon bilan hasharga chiqdi. Bir necha kun ichida suvdan stadion tozalandi. Barchasi o'yin uchun shay holatga keltirildi. Paxtakorning kelishi Qozg'urt xalqi uchun chinakamiga shirin tashvishga aylandi. Barcha g'am-anduqlar bir muddatga yoddan ko'tarildi. Jalpi biz Paxtakor komandasini tek televizordan qana ko'rganmiz. Sondan bizga kelgan kezda biz kishini to'lqin volniye bo'ldi. Ötkeni Azamat Abdurayim bastagan, Anderson bastagan komandani o'ynov biz uchun ol kezda tarixiy jang'alik bo'ldi degan bo'ladi. Uni eshitganda bulay golni eshitay olam. Endi ol kezda yangi menda Chimkent oblasida jigar komandasida dublyorni sasab o'ynaydi dedim ol vaqtda. Oga deyin qancha futbol ko'rganmiz, futbol o'ynaymiz. Biroq endi Paxtakor bilan o'ynov degan biz endi qalay o'ylansam tishimga kirmaydi deymiz qo'y. O'z yoqda Paxtakor keladi deb ol oldinda jasal qobalju bo'ldi. Keyin jas sostab keldi, avtobusdan kelib kirdi stadionga, avtobusdan keldi, oldinda jangi sapravajda nemen gaylar bor. Subin ek sostab chiqdi stadiondan, ya o'rtaga chiqdi, ular formada, biz formada.
Енді өзіміз ойымызбен білмейміз, есеп işte нөл бола ма, екі нөл бола ма деп ой сондай болды. Ойынның деді сол екінші таймның бітетін уақыттар ау шамамда. Мен жа алдыға өзім нападение деп алдыға шықтым шабуылға. Сол арқамдан 16'a kırıp barğamda Murat Ali ile toşne bilmem kim eken arkamdan urdu ayaktan. Sonra ben kulağım ona штрафной болган. Sonra penalti belgiledi судья. Penalti edip tebeyin dep turum aldımda jağı özümün birge oynaytın baldarım var. Birew men tebem deydi. Men özüm istedim qo penaltiydi. Edip özüm bar teptim men ol biyaqta körip atqan adamlardı körsen ана доп қойған кезде уже ештеңе ойлаған жоқпын мен. Тек қана бір точканы көрдім, оң жақ вороданың. Соны көрдім, ешкімге қараған, судьяға қараған жоқ, воротаға да қараған жоқ. Осы бұрышқа орам деп бұрылдым да барып, тос бұрышқа ордым голды. Гол солай аяқталды гол. Сол есеп 1-1 болды сол мен. А бізге Азамат Абдураев гол салды жаңа біздің вратарымызға, нишанға. А Андерсен де қанша әрекет қылды? Андерсен де та бір Поворотом жетелет ұрса соң жетеуінде нишан қайтарды ғой біздің братарымыз. Ойын мен естімде қалған ойындар осылар. Голды ұрдық, қарға қарай жүгірдік, балдар келді бәрі. Кетті арада 5 минут или 7 минут өтті ма, тағы сол ойын бітті ғой. Сол есеп 1-1 болып аяқталды. И вот вспоминая вот как раз вот этот благотворительный матч, мне очень приятно, что в этом матче я был капитаном Пахтакора и еще забил единственный гол, который мы забили. И здесь счет не важен был. 1-1, 2-2, кто-то выиграл, кто-то проиграл, потому что здесь были изначально мы все победители. Мы все были. Задача была приехать в этот маленький город, сыграть вот на этом стадионе, который, может быть, не очень приспособлен для большого футбола. Но задача была, вот, когда к нашим друзьям, соседям пришла вот такая беда, помочь им. И я думаю, что если бы случилось какое-то другое, случаются какие-то такие вещи, всегда и спортсмены, и футболисты, они вот находят отклик в душе и сердце каждого человека, и мы всегда готовы помогать им. Шо яхши пайтимиздан, шо мактабга борганда, эртега катта болганингда ким боласан, канака профессияны эгалисан деганда, энди катта деп катта болган боламиз, футболист боламан, Худо халаса Пахтакорда ўйнайман деп шуни ёзардик энди. Ko'pchilik endi o'qiydi o'zini sinfdoshlar bor boshqa bor kulishardi san qishloqdagi bo'lasan Paxtakor qayerda O'zbekiston butun O'zbekistonni obro'li komandasi deb bo'ldi. Mana Bahodir akam Sobit rahmat jannatda bo'lsin. Shundan qarasam mani orzuyimni amalga oshirganday shu amalga oshiriladi mana 98 yil. Чизлозны умытып тұрмыз, чизлозны. Бірақ июнь айы точно. Июнь айының где-то 10-дары ма, 15-дері ма июнь айының. Пахтакормен мен келгенім бұл жерге, біз автобуспен сол Қазығұрттан Тырбатқа автобуспен келді Пахтакор. Жаңағы айтып өттім ғой. Келді, мен тура осы әуелде ғой осы жерде. Жаңағы дастырхан жайылған. Жаңағы енді біз айтып отқанымыз қымызды беріп жатыр да кімге Андерсенге. Андерсен не дейді бұл, ішпеймін дейді да, ішпеймін дейді. Мен соған ішкізді кейін оған. Ол бразилец Андерсен. Ол сол уақытта и одан кейін осы жерде жаңағы мен алдымда Азамат еді. И Андерсен мен үшеуміз бірге тура осы жерде суретке түскенбіз. Сол сурет тұр қазір телефонымда, жаңағы көрсеттім. Бұдан 24 жыл алдым деп жатырмыз ғой. Оны да сақтап қойған мен суретті енді. Енді ол тарихи нәрсе. Пахтакордың несі суретке түсу. Мысалы қазір де көп қой бар, біреумен суретке түсеміз деп. Сол жақта ол кезде де Пахтакормен бәріміз суретке түсіп, осы жерде ол сборный Пахтакор бір жерге Қазақстанның шапанымен кіріп келген. Бәріне шапан жапқан. Біздің ауданымыздың әкімі ол кезде. Сборный Пахтакордың бәріне қазақша шапан кигізіп, қазаққа шапанмен кіріп, осы жерде отырып жаңағы шай ішіп тамақтанып
Kaytkan mısın şimdi? Ya Anderson ben söyleşken, ben söyleşken de o birbirimizde bir düşünmeyemiz. Anderson ben söyleşken hareket kıldım o gözde. Bırak düşünmeyemiz birbirimizde. Ya koluna yakımızı uzatıp, aşığı batkan da yenilerimden hangime kıldık. Ya futbol vaktinde sender bizge barularına bolama, ili, oyun barması ya Özbekistan'a barıp oynauğa degen de imende suraktar boğan bizge. Yani biz o gözde bizde ya osu Chimkentte dublörde oynap jürgen wagtymyz. Hal kança kezeseler ekenbiz Huday kalasa dep o gözde aŋme qıp jağa Azamat Adurayev ben de bir suhbat kılıp oturup. Olardın esinde bar joq, olardı da esinde bar şar endi. Eten aytatın jar olardı osında osında Tırbat qışlağında boğamız dep. Zbaslova. Chimya Zbaslan. Raz. Na ispansız yazıyor. Aziz dostlar, kadirli mehmonlar, biz bir narsadan xursandmiz ki şu bugün mana sizlar davlatlarda qatnashish bizlarga ham nasib etgan ekan. Men bir narsadan xursand bo'ldimki, hali stadionda o'yinni sharhlab borayotgan hamkasb do'stimiz bir narsani aytdiki. Paxtakor komandasining o'yinchilariga hali qozoqcha doppi kiygizilayotgan vaqtda doppini Andersonga kiygizgan vaqtda hazillashib aytdiki, Anderson endi bizga qozoq bo'ldi. Mana aytdim buni. Ha? Aytdimmi? Ben ne demekim? Brezilya kayarda. Kazakistan kayarda. Bana şu dostumuz Paxtakor tarkibide gelip bugün muhlislar itibarını kazandı. Özbek yigitlerini arasında turup çıralı futbol kursattı. Bu bana şu halkı dostlara halka gibi muhabbeti, futbolge bugün muhabbeti, halklarımızı birbirine bugün yakınlığını yani hem bir namayiş etti. Biz isterdik ki bana şuna hangi üçreşuler kop buluyorsun. Bu sefer Bahadır Eken'de taklifimden gelip biz fakat futbol meydanında oynadık. Yani sefer, Huda halesen. Bahadır Eken acayip bir toz kısırladı. Biz Paxtakor tarkibiyle gelip avval futbol meydanında oynaydık. İnşallah. Ondan gelip ben de toyda oynayabiliyordum. Tabii, Rahman. Jalpı, bizden turnir basılığında joldasık kezisu stadion öz dengeyinde emes edi. Sel alğanın keyin stadion şan edi. Sol kezde Anderson құлап қалған кезде Азамат Абдырайымовтың Anderson тегіде деп іздеуінің өзі керемет көңіл күй сыйлады. Өйткені ол сонша тыңдармандар елде болған жағдайдан кейін көңілі төмен еді. Керемет көңілі көтеріліп бір әсерлі жақсы кездесу болды. Жалпы турнир барысындағы атмосфераны сөзбен айту жеткізу мүмкін емес, өйткені бүткіл Қазыртаудан жанкүйерлері енді өте мықты орысша айтқанда соперник қой. Олармен бірде бір ойнау, жолдасық кездесу өте қиын ойын болды деуге де болады. Yine Zangor ekranda görüşünce, hayır, aziz babuklarım futbol mu? Aslında futbol insanların birbirine yakalaştırır için öyle toplayan vasıta. Bu başka. Lakin bugün biz insanlık hakkında yaklaştık. Özellikle o hasıl ikinci sonu
bugünkü insanlarını ve bugünkü zamanın ölçüde doğru gelmesini anır. Bunu tasavvur kılış kankı. Lekin bu iş sadır bölgen. Bu yerde Özbekistan'da bu hakkında bilişmeydi. Bu hakkında eşleşmeyen. Lekin biz bugün sizin amaç ettiğim şey, Mocaz günü kazık kışlağıdı. Bu vakıya hakkında halkıl dostlar, vakiyeler ve bütün umurge yetkililik hikayeler mevcut. Şu hikayelerden bir kısmını eğer sizlere korsatı veren olsak biz maksatımızı geliştik. Sporcunuzla güzel işle devam edin. Biz hali en zorlarını sizlere korsatkenimiz yok.